بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسلام دين الله مكمل دين. Bu din faqat insonni ruhiyatiga ahamiyat berib, jismini tashab qo'ymaydi. Musulmon ummati odob ummatidir. Insonni, mo'min insonni, musulmon insonni har bir xatti-harakati, har bir so'zi, o'zining turish-yurishi yaxshilikdan iborat bo'lishi kerak. Barcha yaxshilikka chorlash odobdir. Barcha yaxshiliklarni qilish odobdir. Mo'min musulmon insoniyatni yuzidagi hol bo'lish kerak. Ya'ni insonni eng go'zal joyi yuzi. Eng go'zal joyini eng chiroyli nuqtasi holi. Demak, insonni go'zalini go'zali bo'lish kerak. Musulmon inson musulmonlik odobiga amal qilib yursa, shuni o'zi da'vat. Poklik iymondandir. Har bir mo'min musulmon inson butun vujudiga singdirib olishi lozim bo'lgan haqiqatlardan bittasi shudir. Islom ilm dinidir. Mo'min musulmon inson kim bo'lishidan qat'iy nazar, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, doimiy ravishda ilm talabida bo'lishi kerak. Yoshlik g'animat davri. Bunda o'zingga kerakli zodi rohilarni tayyorlab ol. Umringa kerak bo'ladigan hamma narsani egallab ol. Chunki ertaga qarasang qila olmay qolasan. Kuching yetmaydi, aqling yetmaydi, imkoning bo'lmaydi. Mo'min musulmon ummati doim ilm ummati, ma'rifat ummati, ziyo ummati bo'lib kelgan. Imomi Buxoriy, Imomi Tirmiziy, Imomi Zamaxshariy, Beruniy, Farobiy, Ibn Sino va boshqalar kabi ulug'lar biz yurtimizdan yana chiqishi kerak. Bir marta shunday ulug'larni tarbiyalagan xalq ikkinchi marta tarbiyalashi oson. Buni hamma tushunib yetishi kerak. Bunga hamma harakat qilish kerak. Islomning ma'nosi bittasi tinchlik, ikkinchisi salomatlik. Bizning dinimiz tinchlik, salomatlik dini. Biz musulmonmiz, biz tinchlik, salomatlik insonimiz. Musulmon musulmonni birodari. Barcha musulmonlar birodarlar. Mo'min musulmonlar orasidagi muhabbat Alloh uchun bo'lgandagina ular komil iymon halovatini topadilar. Musulmonlarda doim yaxshilik bor, doim xayr bor, doim baraka bor. Men hozir sizlarni iymon nuri yog'ilib turgan yuzlaringiz, ko'zlaringizdan faqat yaxshilik umidvoriman. Hammalaringizdan faqat yaxshilik, ezgulik, Allohning ibodatida sobit qadamlik, doim o'ziga, oilasiga, eliga, yurtiga, vataniga, barcha jonzotga yaxshilik qiluvchi komil musulmonlar, haqiqiy muxlis bandalar bo'lishni umidvorligi bor. Jism talabini, nafsni g'avg'osini, shaytonni vasvasasini yengib, Allohni degan, Allohga iymon keltirgan, Allohning buyrug'ini bajarganlar farishtadan afzal bo'ladilar. Allohni muhofaza qilgan u zot seni muhofaza qiladi. Allohni muhofaza qilgan u zotni ruhboringda topasan. Musulmon inson yaqin kishisi vafot etib, musibat yetganda sabr qiladi. Allohga duo, fotihalar qiladi. Alloh taoloning qazoyi qadariga rozi bo'ladi. Ular qachon o'zlariga musibat yetsa, biz Allohnikidirmiz va biz Allohga qaytuvchilarmiz deydilar. Ana o'shalarga o'z Robbilaridan salovatlar va rahmat bordir. Ana o'shalar hidoyat topganlardir. Sabr balo yetganda go'zal odob ila turishdir. Sabr istirob paytida qalbing sobit turishidir. Sabr Qur'on va sunnat ahkomlarida sobit turishdir.
Amin. Ya Allah, ya Rabbana alamin. Hozirda qo'l ko'tarib duo qilib turgan bandalaringni hammalarini, oila a'zolari, bola-chaqa, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlari bilan hammalarini sog'-salomat, tinch omon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Doimo yaxshilikda yurib, yaxshilikda turishlarini nasib etgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz. O'sib kelayotgan yosh avlodlarimiz, farzandlarimiz, nabiralarimizni hammalarini o'zing hifzi himoyangda asragin. Sog'-salomat, tinch, omon, bus-butun unib o'sib borishlarini ta'minlagin. Bu farzandlarning rizqini, ulug' martabasini baland qilgin. O'zingni yaxshi taniydigan, ibodatingda sobit qadam bo'ladigan, ikki dunyoni baxtiga, saodatiga musharraf bo'lib, ota-onalari, bobo muammolari, el yurtning ko'ziga quvonch bo'ladigan ulug' farzandlardan bo'lishlarini nasib etgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Musulmon olamini otinchdir. Ko'pgina musulmon o'lkalarida musulmonlar bir-birlarining qonini to'kishmoqda. Musulmonlarning qonini boshqalar to'kishmoqda. Parvardigora, bolalar yetim qolmoqda, ayollar tur qolmoqda. Musulmon o'lkalari vayron bo'lib, hamma tarafdan xarobalar bosib kelmoqda. Alloh bularni oldini o'zing olgin, urushlarni to'xtatgin, urushqoqlarga insof bergin, tavfiq bergin, kelishmovchiliklari bo'lsa tinch yo'l bilan hal qilishga o'tishlarini nasib etgin. Parvardigora, o'zingdan yolvorib so'raymiz, edi yurtni tinch omon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin, barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.